eng avvalo ona tilida sobit bo'lmasa bu fojia. Til bu aloqa vositasi emas, balki millatni millat sifatida ushlab turadigan, millatni boshqa millatga bo'yin egishiga imkon bermaydigan bir katta kuch. Bolani o'sha paytdan ichida tilga va bu tilda yaratilgan adabiyotga muhabbat uyg'otmaslik juda zararli. Mana shu maktablarda masalan ertaga o'sha bo'lajak Navoiylar, bo'lajak Abdullakalar, Xotimlar yetishib chiqishi tabiiy. Boshlovchi albatta faqat adabiy tilga gapirish kerak. Skobelevni general Skobelev bir gapi bor. Bu millatni idora qilish uchun, bosib olish uchun ularni unisini yo'qotish, munisini yo'qotish, kimnidir otish, so'yish kerak emas. Balki ularning tili va madaniyatini olib qo'ysak, shunda bu millat o'zimizdan enkayib keladi. Suhbatdoshimiz O'zbek tili va adabiyoti va folklor instituti direktori, filologiya fanlari doktori, professor Nizomiddin aka Mahmudov. Nizomiddin aka, assalomu alaykum. Xush kelibsiz bugungi suhbatimizga. Bugün Nizomiddin aka bilan o'zbek tilining rivoji, uni taraqqi etishda qilinayotgan ishlar, muammolar, kamchiliklar hamda ularning yechimi xususida suhbatlashamiz. Nizomiddin aka, mana yurtimizda keyingi yillarda tilimizni rivojlantirish uchun, o'zbek tilini rivojlantirish uchun bir talay ishlar amalga oshirilyapti. Lekin shunga qaramasdan hali hanuz muammolar ham yo'q emas. Ya'ni tilimizning rivojlanishi ustida qilinayotgan ishlar juda ham sekin astalik bilan ketayotgandek nazarimda, to'g'rimi? Tilga munosabatni shakllantirishida bizga nimalar xalaqit beryapti? Endi aytish kerakki, O'zbekistonda o'zbek tilini davlat tili sifatida rivojidagi o'ziga xos bir yo'nalish, o'sha oldin 89-yil 21-oktyabrda shu davlat tili haqida qonun qabul qilingan bo'lsa, o'tgan bir 2019-yilgacha bo'lgan paytda, bir 30 yillik davrda qilingan ishlarga qaraganda, mana shu 19-yil 21-fevraldagi o'zbek tiliga davlat tili maqomini berilishi munosabati bilan o'tkazilgan tantanali marosimda prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevni juda katta nutqi bor. Bu nutqda shu qilinadigan ishlarning hammasini tarixlari chizilgan va ayni paytda xuddi shu kuni imzolangan prezidentimizni o'zbek tilini davlat tili sifatidagi maqomini tubdan oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni bor. Bu farmonda belgilangan juda ko'p yaxshi rejalar va aniq bajarilsa bo'ladigan va bajarilishi shart bo'lgan vazifalar ko'rsatilgan. Undan keyin ham juda ko'plab shunaqa har xil davlat miqyosidagi, prezident miqyosidagi hujjatlar qabul qilindi. Masalan, o'zbek tilini 2030-yilgacha bo'lgan rivoji bilan bog'liq bo'lgan dastur, konsepsiya va uni ijrosi bo'yicha yo'l xaritasiga o'xshagan ishlar qilindi. Va mana shu asosda hozirgacha, mana o'tgan 19-yildan hozirgacha 4 yil vaqt o'tyapti. Mana shu paytda qilingan ishlar, o'sha 30 yillik qilingan ishlardan ko'ra ancha samarali, ko'lamli va natijalik bir ishlar bo'ldi. Buni ham e'tirof qilish kerak, shart. Chunki bizning institutimizning butun faoliyati shu ayniqsa tilshunoslik yo'nalishidagi bo'limlarni, to'rtta bo'lim bor bunaqa. Shu bo'limlarni asosiy vazifasi, faoliyati, nazariy, ilmiy izlanishlari mana shu davlat tomonidan chiqarilgan, prezidentimiz tomonidan chiqarilgan qaror, farmon va boshqa direktiv hujjatlarida belgilangan vazifalarni o'sha bir aniq natijaga olib borishga qaratilgan bo'ldi va juda ko'plab ishlar qilindi. Buni bu mamlakatimiz xalqi, mamlakatimizdagi butun filologlar, boshqalar juda yaxshi bilishadi, ko'rib turishibdi. Ko'p ishlar qilindi. Lekin endi baribir qilinadigan ishlar, qilingan ishlarga qaraganda hamisha ko'p bo'lgan, ko'p. Bu sohada qilinadigan ishlar endi o'zbek tilini rivoji, o'zbek tilini nufuzi e'tiborini yanada oshirishga qaratilgan ishlar hozirgidan ko'ra ham yana ham ko'proq bo'lishi tabiiy. Va buni biz masalan ayniqsa tilshunoslar, filologlar, O'zbekiston ziyolilari yaxshi his qilishadi va shuning uchun ham juda ko'p ishlar qilinyapti. Endi avval aytish kerakki, o'zbek tili turkiy tillar oilasiga kiradigan til va o'zbek tili turkiy tillar oilasida o'ziga xos alohida yana o'ringa ega bo'lgan til, chunki bu tilda juda katta miqdordagi
kişiler sözleşedi. Ve Türkiye dilini özünü aslı Avrupa, mesela Avrupa'da geçiyordu köp. Şu dilimden tanış bugün, Türkiye diller bilen tanış bugün. Oğlumlar cüda çıraylık tariflerini hem yetişken. Uşa 19-20 asırlarda en közü görüngen şarşınası oğlumlardan bir tanesi, Alman alaması Max Müller etedi ki Türkiye dillerinin gramatikası şu kadar güzel ve terakki kıgan ki hudda müeyyen bir alımlar cemaası toplanıp oturup süzüp çıkan değil. Şu kadar alaki teren ve ifade imkaniyetleri katta bugün dil. Ana şu dillerden bir tanesi de Özbek dili ve Özbek dilinin rivacı da tabii ki bizi ötken cüde katta allamalarımız, cüde katta ediblerimiz, şairlerimiz, yazıcılarımız ne cüde katta hissesi var. Gerçi tarih hiç kaçan tekiz sırlık gitmegeni değil. Bizi tarihimiz diyem kılmakıl rivaç ve en pette tenezzül yokşegen halatlar bugün. Şuna kıramazsan dilimiz mesela cüde rivaç tap keli yaptı. Trik keli yaptı. Ve bunu sebeplerini sana sengiz cüden ku bu kadar rivaç tapı bari yap kendiliğine sebepleri. Ve müeyyen qiyin holatlari, tanazzul holatlarini ham masalan o'ziga xos sabablari, tabiiy, obyektiv sabablari mavjud. Ularni biz juda yaxshi bilamiz, siz ham bilasiz, hammamiz bilamiz. Shunga qaramasdan baribir qilinadigan ishlarimiz juda ko'p. Fitratni bir gap bor. Millat bolalarini zamonga javob beradigan, tilga muhabbatlik, umuman adabiyotga muhabbatlik qilib tarbiyalashda onalar hal qiluvchi rol o'ynaydi degan fitrat. Çindiren mesela bolanı tilde sabit buluşu, tilde kayın buluşu, tilde uşa bir fikrini ifadeleşi ve bu ifadeleşten özgü xas zevk olabilişi yakşı çıralı ifadeleşten. Yoksa gen meleke könükmeler bu bir hasta şu ailede ona etrafı da onanı bir hasta şefiliği de rehberliği de şekillenedi. Ve şu manada mesela şu ballarımızı tilini yeni hem ötkürleştiriş, viranlaştırış bu arasında kılınadigen işlerini başta bazen biz eğitimiz mektep, bahçe, belki başka yana şuna kadar tüzülmeler de eğitimiz. Lakin aslında en birinci iktidası başlangıcı uşa ailede, ota ana, uşa karındaş buluk. Yani uşa cedidlerle de meşhur olan yerlerden bir tanesi, bala su, ona kulal. Balanı kanaka buluşu, uşa gözüge şu, uşa yerde kanaka şekil alışı, kanaka renk alışı bile bağlı buladı. Şu için balanı uşa etrafı, muhtı, ortaları, ailenin özü diye okşayan, şu da köp amunlar var ki, bunlar elbette balanı uşa yaşlıgiden tilge bugün muhabbetini sabitleştirişe hizmet kıladı. Nizam'dan ki fikrinizde can var, ayrım onalar uşa farzantlarını qandaydir o'zbek tilidan chetlashtiryapti, uzoqlashtiryapti. Bog'chaga rus, bog'chaga yoki ingliz tiliga ixtisoslashgan bog'chaga boradi. Maktabda ham shu ahvol. Uni atrofidagi do'stlari ham o'zga tilda gaplashadigan. To'g'ri, hech kimni boshqa tilni bilishlariga, til o'rganishga hech kimni qarshiligi yo'q. Lekin bu o'z ona tilini bilmaslik unutish hisobiga bo'lmasligi kerak emasmi? Chunki ayrim bolalar bor, yoshlarni kuzatamiz. Eng oddiy o'zbek tilidagi eng oddiy jumlalarni ham tushunmaydi. Hayron bo'lib qarab turishadi-da. Bu aslida fojia emasmi? Albatta fojia. Chunki Anatole France degan fransuz ma'rifatparvar adibining bir gapi bor, men ko'p eslayman. Aytadiki, ko'p tilni bilish bir qulfga tushadigan bir necha kalitga ega bo'lish bilan barobar deydi. Dunyo bir qulf bo'ladigan bo'lsa, shu dunyoni bilishga bo'lgan yo'llar bir qancha bo'ladigan bo'lsa, shu yo'llardan bittasi til. Demak, agar bir odam bir tilni emas, birdan ortiq tilni bilsa, shu dunyoni bilish imkonlari, yo'llari kengayadi. Qulfga tushadigan bir qancha kalitga ega bo'lishdan barobar bo'ladi. Shu ma'noda bizda hozirgi paytda siyosatimizda, umumiy davlat siyosatida o'sha chet tillarni bilishga ancha e'tibor va uni rag'batlantirish yaxshi yo'lga qo'yilgan. Bu yaxshi, lekin ayni paytda o'sha eng avvalo ona tilida sobit bo'lmasa, ona tilida o'sha o'zini tamom ichida erkin yashash nimasini eplolmasa, egallolmasa, bu fojia. Shuning uchun chet tillarni bilishni rag'batlantirilishi to'g'ri. Chunki bugun global dunyoda, globallashgan dunyoda
Bugün ana memlekette payda bugün bir yangi narsa. Şu dakikanın özünde bu memleketki yetip kelyapti ve bunda elbette til degen tushuncha o'zimizdan asosiy rabita, vosita va hokazo bo'ladi. Insonda vatanparvarlik hissiyotini shakllantirish ham aynan o'sha o'z ona tiliga bo'lgan mehr muhabbat bilan boshlanadi, to'g'rimi? Albatta. Bu yerda yana shuni aytish kerakki, Wilhelm Humboldt degan olmonlarning bir katta tilshunos, adabiyotshunos olimi degan ijtimoiy gumanitar fanlar bo'yicha katta olim hisoblangan va tilshunoslik tarixida alohida muhtasham bir o'rin tutgan katta bir shaxs. Shu Humboldtni butun ijodidagi tilshunoslik bo'yicha yaratgan asarlaridagi eng xabariq g'oyalardan bittasi til bu o'sha dunyoni ko'rish tarzi. Til bu madaniyatni ko'zgusi. Til bu o'sha har qanday millatni millat sifatida ushlab turadigan asosiy tayanchga o'xshagan nimalari bor, qoidalari. Va bu qoidalar mana bugungi tilshunoslikda ayniqsa juda keng qanot yozib, bir paytlar buni ma'qul deyilmagan, chunki bizdagi sovet eski siyosatiga ko'ra bu durust emas edi, chunki tillar birlashib ketadi, rus tili, o'zbek tili, boshqa tillar hammasi borib-borib bitta sovet tili bo'ladi degan bir nodurust aqida bor edi. Shu aqidaga zid bo'lganligi uchun bu gaplar o'sha sovet paytida bu qadar ma'qullanmagan. Lekin bugun biz bilamizki, haqiqatda masalan o'zbekni o'zbekligini ko'rsatadigan narsa uni millatini ham, madaniyatini ham, san'atini ham, an'anasi, butun o'shalarga tarixini o'zida mujassam qilgan narsa til bu. Shuning uchun til bu bizda ko'pincha aytishadi, til aloqa vositasi. Yo, aloqa vositasi ko'p. Til ham o'sha aloqa vositalaridan bittasi. Yo'l harakati qoidalari ham bitta til. O'sha aloqa vositasi. Va boshqa juda ko'plab aloqa, morze alifbosi bor, boshqa nimalar bor. Bular bir narsa, lekin tilni faqat shu aloqa vositasi sifatida qarash to'g'ri emas. Chunki til eng avvalo o'sha ruh. Til eng avvalo millatni zihniyati, idrok intizomi, dunyoni anglash yo'sini. Masalan, o'zbekni dunyoni anglashi bilan o'rusni yoki inglizni dunyoni anglash o'rtasida muayyan farq bor. Benjamin Orff degan Amerika bir tilshunosi o'tgan shu Orffni nimasi Gumboldtlarni g'oyalarini davom ettirganlardan bittasi. Uni fikricha, agar Newton deydi, ingliz bo'lmaganida uni yaratgan butun olam to'g'risidagi qonuni bor, fizikada o'rganiladi. Newton qonuni. Shu Newtonni qonuni bir qadar bo'lsa ham boshqacharoq bo'lardi. U nima Newton inglizcha o'ylab, inglizcha fikrlab, inglizcha bu qonunni ochganligi uchun unda ingliz tafakkuriga xos bo'lgan inglizcha bir jihatlar o'zini aksini topgan. Agar masalan bu qonun o'zbekcha bo'ladigan bo'lsa, masalan o'zbek tomonidan yaratilgan bo'lsa, unda o'zbekcha bir narsalar aniq o'zbekcha bo'lmasa ham har holda shu o'zbekni o'ziga xos bo'lgan bir jihatlari aks etgan bo'lardi. Shu ma'noda tilni juda jo'n tushunish kerak emas. Ya'ni shu aloqa qilish, hokazo degan narsalar bular tilni ust qismi. Tilni zamini, tilni asosi bevosita shu millat, zihniyat, idrok, shuur, tafakkur va hokazo mana shularni hammasini bizga soladigan. Shuning uchun tafakkur va til birligi degan tushuncha qadimdan bor. Va til bilan tafakkur, tilni o'stirmasdan tafakkurni o'stirish, tafakkurni o'stirmasdan tilni o'stirish mumkin emas. Rivoj tafakkur rivojlansa til rivojlanadi, til rivojlansa tafakkur rivojlanadi. 30-yillarda jadidlar chetdan kirgan so'zlar, arabcha so'z bo'ladimi, yevropa so'zlari bo'ladimi, hokazo bularni imkon qadar turkiychalashtirishga harakat qilgan. O'zbekchalashtirishga harakat qilgan. Masalan, paroxot emas, suv ayg'iri. Velosiped emas, jinarama. Yoki traktor emas, o'tamoch. Sof o'zbekcha, sof yozilgan boshqa. Xo'p, bu ma'qul. Lekin bu nimani natijasi? Bu shu jismlarga, narsalarga 30-yillardagi odamlarni bilish saviyasi aks etgan. Ya'ni odam ikkita g'ildirakda yuradigan narsani tasavvurga sig'dira olmagan, jin bo'lsa kerak, jinara bo'lsa kerak. Yoki ilgari nimada mol ho'kizni qo'shib yer haydagan bo'lsa, omoch, endi u hayvon bilan qilgan, endi bu o'zi yuryapti, o'tamoch. Tarzida o'sha davr tafakkur tarzi, tafakkur darajasi aks etgan. Va bugun masalan to'g'ri o'sha traktor yoki paroxot deb aytamiz. Va endi bugun u darajadan bu darajaga, hozirgi darajaga kelguncha yer bilan osmoncha bir
o'sish, o'zgarish va hokazolar bor. Shu ma'noda tilda har bir so'zda, har bir so'zning o'ziga xos tarixi bor, har bir so'zning o'ziga xos dunyoga kelish tarzi bor va bevosita shuur bilan, aql bilan, tafakkur bilan bog'liq milliy tafakkur bilan bog'liq jihatlar bor. Milliy ong deymiz, milliy tafakkur deymiz, milliy badaniyat deymiz. Va demakki til bu shunchaki aloqa vositasi emas, balki millatni millat sifatida ushlab turadigan, millatni boshqa millatga bo'yin egishiga imkon bermaydigan bir katta kuch. Yashang. Farg'onani Skobelev deilgan bilasiz. O'sha istilo paytida. Skobelevni general Skobelev bir gapi bor. Bu millatni bosib olish uchun ularni unisini yo'qotish, bunisini yo'qotish, kimidir otish, so'yish kerak emas. Balki ularning tili va madaniyatini olib qo'ysak, shunda bu millat o'zimizdan enkayib keladi. Mana bu gaplar hammasi bir qarasangiz dahshatli gaplar, lekin tilni naqadar boshqa bir narsa bilan almashtirib bo'lmaydigan vosita ekanligini ko'rsatadigan juda o'ziga xos jihatlar. Mana hozir yurtimizda o'zga tillarga ixtisoslashgan maktablar, bog'chalar bor, to'g'rimi? Aytingchi, mana shu kuzatasiz o'zingiz ham, balkim eshitarsiz. Mana shunday o'zga tillarga ixtisoslashgan maktablarda bugun o'zbek tilini o'rgatilishi qanday kechyapti? Bugun o'sha maktablarda o'qiyotgan farzandlarimiz bugun Erkin Vohidovning qasidalaridan, Abdulla Oripov monologlaridan xabardormi? Endi aslida shunday bo'lishi sizlarningiz bo'lishi shart. Buni hech bir boshqa bir nima bilan isbotlab yoki dalillash mumkin emas. Chunki o'zbek bolasi o'zbek tilida yaratilgan va o'zbek mental xususiyatlarini, idrok xususiyatlarini, aqliy xususiyatlarini aks ettiradigan tilni va bu tilda yaratilgan go'zal namunalarni bilmasdan o'sishi uni ertaga bir qadar cho'loq bir holatda, oqsoq bir holatda shaxs bo'lib yetishiga yo'l ochadi. Shuning uchun bu maktablardagi tizimi yaxshi tizim juda. O'sha bolani har vaqtda ertadan kechgacha o'sha muayyan bir nimaga yo'naltirish, kasbdir, ilmdir yoki boshqa bir yo'nalishdir. Lekin bu yerda agar bola o'zini o'sha ona tilisini, ona tilisida yaratilgan go'zal bir namunalarni tasavvur qilmaydigan bo'lsa, unda unaqa mutaxassis qadar kerak emas. Unda u mutaxassis qiyofasi o'zbekcha, lekin ichi g'arbcha yoki boshqa millatga mansub bir vujud paydo bo'ladi. Bundan xudo saqlasin. Lekin men bu maktablarda imtihonlar bo'ladi, mana kirish imtihonlaridir yoki boshqadir. Bularda o'sha o'zbek tili bo'yicha ba'zan yig'ilishlar qilishadi. Ba'zan qatnashganman ham. Da shu yig'ilishlarda masalan birovlar Abdulla akaning she'rlaridan yoki Erkin akaning she'rlaridan, Navoiydan u bu o'qishadi. Ichida shunga bir katta ishtiyoq bilan o'qiganlarni ko'rganman, ko'ryapman. Lekin bu ishlarni kuchaytirish kerakligi siz aytganingizdek zarur va birinchi darajalik bir narsalar. Masalan bir hujjatni yoki ish qog'ozini juda mukammal yaratmaslik bir qadar zararli emasdir, lekin bolani o'sha paytdan ichida tilga va bu tilda yaratilgan adabiyotga muhabbatni uyg'otmaslik juda zararli. Yana bir holat, boya o'zingiz ham aytib o'tdingiz, tarixdan ijod qilgan bobokalonlarimiz haqida. Biz Aleksandr Sergeyevich Pushkinning she'rlarini juda ko'p o'qiganmiz, yodlaganmiz maktab davrimizda. Hammamiz bilamiz, u 1800-yillarda yashagan va Aleksandr Sergeyevich Pushkinning ijodi, she'rlari rus tilini rivojlanishiga juda ham katta hissa qo'shgan. Lekin Pushkindan oldin 3 asr oldin yashab o'tgan ijodkorlarimiz, ota-bobolarimiz bor. Misol uchun Alisher Navoiy, Zahiriddin Muhammad Bobur yoki Lutfiylarni misol qilib olaylik. Ular sof o'sha o'zbek tilida ijod qilishgan. Ularning ijod namunalari juda ham ko'p. Shunday bo'lishiga qaramasdan nima uchun o'zbek tili til sifatida rivojlanib ketishi mumkin edi? Unchalik rivojlanmay qoldi-da. Bizda vaholanki bizda manba juda ham ko'p. O'zbek tilini rivojlanmay qoldi deb aytish bir qadar qiyindir. O'zbek tilini rivojlanmay qolgan davr sifatida, masalan, o'sha qizil istilo davrini aytish mumkin. U paytda o'sha boshqa tilni zo'ravonligi, o'sha qizil quyushqonning ichida bo'lishi natijasida, masalan, o'zbek tilini rivoji deb aytish ham qiyindir. Har holda o'sha umri ko'proq
başka tilden söz alış. Köprak uşa Avrupa tillerden, Rus tilinden mesela söz alışlar hesabı gel, bir kadar özgürlük vardı. Lekin ona juda katta rivoj yo'lini topmadi. Faqat fanda muayyan bir darajalarga erishildi. U tillarning ta'siri, Yevropa ta'siri va hokazosida. Garchi bizda sharqda qadimdan ilm-fan markazi, ilm-fan manbai sifatida qaralgan bir katta maktablar mavjudligini e'tirof qilamiz. Hamma biladi buni. Lekin o'sha istilo davrida bir qadar o'zbek tilining rivoji sekinlashgan. Lekin Navoiyni masalan yoki Boburni yoki Lutfiyni undan oldinroq va boshqa mana Ogahiyni nisbatan bizga yaqin zamonlarda degan. Hatto Ogahiyni Navoiydan keyingi ikkinchi bir katta shoir va olim sifatida nima qilishadi. Navoiyni gapi bor. Aytadiki, so'z aylardi inson juda hayvondan, bilki guhar sharfroq yo'g'ondan. Ya'ni Navoiy juda mukammal tarzda bilganki, insonni inson sifatida ushlab turadigan narsa so'z, til. Guhari sharif shu inson va uning tili. Mana shuning uchun ham masalan Navoiyni bilish, Navoiyni o'rganish hozirgi paytda juda ko'p oliy o'quv yurtlarida ham alohida Navoiy darslari tashkil qilingan va bu bejiz emas. Maktablarda ham masalan Navoiy to'garaklari va hokazolar bor. Navoiyni Navoiy sifatida, Boburni Bobur sifatida ana yaqinda Italiyada Boburnoma nashr qilindi. Umuman aytish kerakki, ayniqsa shu keyingi 20-asrni boshlaridan ilgari ham bo'lgan, lekin shu paytlardan boshlab Yevropa sharq adabiyoti, sharq tarixi, sharq madaniyati manbalariga e'tibor yana ham kuchaydi va bu ham bejiz emas, albatta bu asarlardagi o'sha gavhar, durdona fikrlarni e'tirofi sifatida qaraladi. Mana gazetalarimizda o'sha Boburnomani, Boburni asarlarini Italiyada nashr qilinishi bilan bog'liq juda ko'p maqolalar va juda ko'p haligi huzurlik ko'ngilga faxr beradigan bir tuyg'ularga to'la maqolalar e'lon qilindi va bular hammasi bekorga emas. Endi Pushkin o'z davrini shoiri, Pushkin rus madaniyatida rus she'riyatining quyoshi deyiladi, boshqa va Pushkinning ijodi masalan nafaqat Rossiyada boshqa joylarda ham bir ulkan bir ijod sifatida qaraladi. Lekin har holda baribir hali ular Navoiy emas. Navoiyni Navoiyligi u insoniy qadriyatlarni yuksak bir darajada kuylagan va insonni inson sifatida qanday ulug'lash kerakligini, insonni yashash tarzini qay tarzda yanada ham go'zallashtirish kerakligini ularning hammasini nima qilgan. Shu ma'noda bizda Navoiy g'azallarini, Navoiy she'rlarini yoki Bobur yoki boshqa ulug'larimizni asarlarini maktablarda o'qitilishi hozirgi paytda bundan bir 20-30 yil ilgariga qaraganda keskin darajada o'zgargan, shubhasiz. Va Navoiy asarlarini o'rganish ayniqsa mana bizda prezidentimiz tashabbuslari bilan o'sha ijod maktablari tashkil bo'ldi. Hozir 8tami, 9tami. O'sha deyarli har bir viloyatda Abdulla akani ijod maktabi, Erkin akani ijod maktabi, Halima opa, Xudoyberdiyevani ijod maktabi va hokazo juda ko'plab bunga o'xshagan maktablar ochildi. Mana shu maktablarda masalan ertaga o'sha bo'lajak Navoiylar, bo'lajak Abdulla akalar, hokazolar yetishib chiqishi tabiiy va mamlakatda xuddi shunaqa bir avlodni jadal yetishtirish, jadal tarbiyalash uchun jiddiy amaliy ishlar, harakatlar boshlangan. Bu huzurlik, bu juda ma'qul ishlar. Ommaviy axborot vositalarida faoliyat yuritayotgan ayrim hamkasblarimiz, xususan televideniya, radioda ishlayotgan hamkasblarimizni ayrimlari bemalol shevada gapirishadi. To'g'rimi? O'sha ko'rsatuvlarda u ko'ngilochar ko'rsatuv bo'lishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Baribir odamga bu juda ham noqulay, eshitgan odamga noqulaylik tug'diradi, eshitgan quloqqa yoqmaydi. To'g'ri, shevada gapirilishini hech kim taqiqlamaydi. Shevani qancha ko'p bo'lsa, o'zbek tili ham shuncha boy edi. Lekin mana seriallarimizda ham ko'plarida o'sha sheva nima tarjimalarda ham sheva ketib qoladi. Juda ham bir eshitgan quloqqa bu xunuk ko'rinadi-da. Aslida mana shunday chiqishlarni qaysi tashkilot nazoratga olishi kerak? Yagona davlat tilida gapirish kerak. Hech bo'lmaganda ommaviy axborot vositalarini xodimlari o'sha yagona o'zbek tilida gapirishlari kerak. Bu talab qilinishi kerak, to'g'rimi? Endi umuman shevalar haqida. Sheva
mesela Türk tillerini diğerler hemen de var. Lakin bunlarda içinde Özbek tilini diyalektal asası üçte. Oğuz, Kıpçak, Karluk. Kazak'daki bitti Kıpçak, fakat diyalektal asası. Azerbaycan'daki Oğuz, fakat bitti. Türk'teki Oğuz, Uyghur'daki Karluk. Ve Özbek tili şeylerde şu kadar bayılığı, bu işte üçte katta diyalektke, şu Türk tillerinin hemenindeki uruğlarda tili bu yerde mücessem bu gendi. Abdullah Kahhar, cüde hani sözge talepçan, sözge zeki, zirek bu gendi. Bu kişinin bir ağayınısı bu gendi, Kerim Mahmud degen. Kerim Mahmud bu filosof, felsefe alım bu gendi. Lekin tamam şunaslıyı bu işe köp işler yani. Özbek taomları, osh, hokazo hokazolar bo'yicha o'zbekcha, ruscha, inglizcha kitoblar o'sha davrda chiqqan juda ko'p. Shu taom bilan ko'p mashhur bo'lgan. Shu kishini xotiralari e'lon qilingan bir paytda Toshkent oqshom gazetasi bor bunda. Toshkent oqshom gazetasida e'lon qilingan Abdulla Qohir bilan bo'lgan bir voqea. Aytadiki, Abdulla Qohirning oldiga bir taomni tayyorlanish bo'yicha nimadan tayyorlanadi, qanday tayyorlanadi olib borgan ekan. Abarganda bu kişi abargan o'sha ro'yxatda ichida ikra degan so'z bor ekan. Balig'ni ikrasi. Abdulqahor buni ko'rib turib aytibdiki, bu ikrangni o'zbekchasi yo'qmi? Debdi. Desa, bu kishi aytdi, balig'ni tuxumi desa bo'ladi. Desa, yo'q, nima? Balq tovuq emas. Uni tuxum bo'lishi mumkin emas. Va urug'i desa bo'ladi. O'simlik emas. Urug' bo'lmaydi. Va nima deb bo'ladi bo'lmasa? Dedim deydi Karim Mahmud. Desa Abdulla Qohir aytdiki, buni o'rgan. O'sha shevalarga shevalarni ko'rsang, qishloqlarda, boshqa hududlarda o'zining so'zi bor buni qidirib top degan ekan. Shundan keyin bu kishi Xorazm, Qoraqalpoq atroflarida o'sha baliq nimalar yurganda ularning tilida eshitilgan o'ldiriq degan. Keyin kelib Qohirga shu o'ldiriq der ekan desa, aytdim-ku, xalq tilida bor, yo'q narsa yo'q xalq tilida. Faqat bu narsa qayerda ko'p bo'lsa, nomi ham o'sha yerda bo'ladi degan ekan. O'ldirib so'zi hozir mana bu katta izohlovatlarga ham kirgan. Endi shevani o'zining ahamiyati haqida aytsak. Mana muayyan tilni boyitish, to'ldirish, boshqa tildagi olingan so'zlarga muqobil topishda ham sheva asosiy manbalardan o'lmaydigan manbalardan bittasi demoqchiman. Undan tashqari sheva shu tilni rivoji uchun eng asosiy tirik, tabiiy, o'lmaydigan manba. Shuning uchun shevani ehtiyotlash, shevani ilgarigi qizil siyosat paytida shevani yo'qotish harakati bor edi. Sheva bo'lmasin, faqat adabiy til bo'lsin. U ham juda u qadar to'g'ri emas. Yaponlarda Vadim Alpats degan bir rus yapon shunosi bor, shuni Yaponiya yizik i obshchestva, Yaponiya jamiyati va tili degan bir kitobi bor. 80-90 yıllarda çıkan. Şu kitapta aytadı ki, Japonya'da o'sha nechi vaqtlardan beri maktablarda başlangıç sınıflarda katta şehirlerde fakat kışlak maktablarda emas. Katta şehirdeki maktablarda Japon tilini o'sha şehir şivası mesela Agayo bo'lsa Agayo şehrini dagi Japon tilini şivası Tokyo bo'lsa Tokyo'daki Japon tilini Yapon, Tokyo şevası o'qitilarkan. Boshlang'ich sinflarda. Buni sababi deydi Alpatov. Shu bola yoshligidan hali juda unaqa tilga kirib ketmasdan turib, bu tilni ildizlarini o'rgansin. Shunda uni miyasida shu narsa yaxshi qotib qoladi tarzida. Bu ham bir ibrat. Ya'ni shevani tamoman begonasiratish bu eski va ma'qul emas siyosat. Endi demak shevani qancha yaxshi bilsa odam tilni ham totini, tilni ta'mini, tilni sasini tinglay biladigan odam bo'lib yetishadi. Endi ikkinchi bir narsa borki, shevani adabiy tilga aralashtirish kerak emas. Shevani adabiy tilga aralashtirilsa, adabiy tilni ham ruh qochadi, shevani ham. Lekin badiiy asar boshqa. Badiiy asarda Abdulla Qohir o'sha mashhur qissasini sinchalak deb atagan. Sinchalak so'zi sheva so'zi. U sinchalakning nimasi? Chittak adabiy tilda. Sinchalakda sinchaloq mana u kichkinaga o'xshatib shevadagi so'z.
ve atay qo'ygan uni o'sha ham bir ruh ham chittakka qaraganda sinchalakda noziklik ve issiq muhabbat var. İliq munosabat shu predmetga. Chittakda qo'nimsizlik bir narsasi bor, shu uchun qahar uni sinchalak degan chittak emas. Endi badiiy asarda masalan sheva so'zlarini bo'lishi tilni badiiy tilni yana ham boyitadi. Bu kerak. Shevasiz badiiy asarni muayyan sheva unsurlari istaydi. Albatta hamma shevasini olib qo'yish kerak demoqchi emasman. Lekin shevada bo'lsa o'ziga xos o'sha ham mahalliy ruh, ham xarakterga xos bo'lgan jihatlar qahramonni aks etadi. Lekin rasmiy nutqda rasmiy ruhdagi xabarlar boshqalarda sheva bo'lmagani ming marta yaxshi. Endi masalan Xorazmdagi qo'shiqlarni yarmidan ko'pini matni shevada. Bu ham kerak. Bu ham tabiiy bir o'zini oqlaydigan bir narsa. Aksar folklor asarlarini asarlarida o'sha qayerda yaratilgan bo'lsa, o'sha yerda tili shevasi aks etadi. Boshlovchilarga munosabatingiz shevadagi? Boshlovchilarda sheva hamma chiqib o'z shevasida gapiraversa, ko'rsatuvlarda nima bo'ladi? To'g'ri emas. U tilni masalan, boyitish yoki kambag'allashtirish boshqa bir narsa. Lekin millatni bir qadar sal tilga birlashuvi yaxlitligini kamaytirishga xizmat qiladi. Shuning uchun boshlovchi albatta faqat adabiy tilda gapirish kerak. Lekin agar boshlovchiga, boshlovchi masalan siz bilan menga o'xshab, siz boshlovchi bo'lsangiz, men sizni suhbatdoshingiz bo'ladigan bo'lsam, men shevada gapirsam bo'lar. Masalan. Lekin siz gapirmasangiz kerak. O'sha boshlovchiniki ham xuddi shunaqa. Boshlovchi u umuman bütün ommaga qaratilgan nutq, omma nazarda tutilayotgan nutq. Shuning uchun uniki hali shevadan xoli bo'lishi shart. Endi tarjima kinolarida ayniqsa shevani bo'lishi bu o'ta kulgulik va mantiqsiz bir ish. O'zbekiston xalq san'atkorlari bor. Xizmat ko'rsatgan artistlar bor. Ularga ko'p kuzataman, davlat mukofotini topshirilayotgan paytida ham yoki umuman chiqishlarida ko'pincha o'sha rus tilida gaplashadi-da. Hatto o'sha minnatdorchilik sifatida ham nima deydi xalqimizga, davlatimizga bir o'zbek tilida, o'z ona tilida gaplashmaydi. Bularni mana shunday boshqa tilda gaplashlari odamni tomoshabinni g'ashiga tegadi. To'g'rimi? Iye deydi bu O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist yoki xalq artisti nima uchun o'z ona tilida gapirmayapti? Nima uchun o'z ona tilini bilmaydi degan qarashlar bo'lishi mumkin-da. Mana shunday xalq nazaridagi, e'tiboridagi insonlarni o'z ona tilida gapira olmasliklari, o'z ona tilini bilmasliklari bizni tilimizni qadrsizlanishga olib kelmaydimi? Olib keladi. Asli xuddi mana shunaqa taniqli odamlar, so'z bilan ishlaydigan odamlar. Qo'shiqni ham mag'zi, mohiyati so'z. Boshqa bir haligi aktyorlik bo'lsa, uniki ham so'z. Shunaqa mashhur odamlarning tili ravon o'zbek tilida, o'zbek san'atkor sifatida, boshqa sifatida bo'lish kerak. Endi bularni nutqida ba'zi nimalar chalaliklarini bo'lishi yoki boshqa tilda gapirishi u buni nimasiga soya soladigan iste'dodiga, mahoratiga o'xshagan bir salbiy jihatlar. Chunki agar qo'shiqchi o'zi kuylayotgan matnni, mag'zini, mohiyatini, ta'mini, totini yaxshi his qilmaydigan bo'lsa, uni har qancha chirangani bilan qo'shig'idir, kuyidir, ohangidir, ovozidir unaqa ta'sirli bo'lmaydi. Uni totini biladigan odam boshqa tilda unaqa o'rinli o'rinsiz gapirsin. Lekin o'rinli o'rinsiz gapirishi unchalik mantiqli emas. Bizi san'atkorlarimizni aksariyatida men bir paytlar shunaqa bir nechta maqolalar ham qilganman. O'sha qo'shiq aytadi, qo'shiqda matn yo'q. Matn juda ham nochor, juda ham tushunib huzur qilish imkonsiz bo'lgan so'zlar tizmasi bo'ladi. Bu ham san'atkorni demak saviyasini, badiiy didini, san'atga xos bo'lgan didini juda tumtoq, nochor o'tmasligini ko'rsatgan narsa. Biz o'sha mashhurlar, men aytaman, maktabda dars beradigan o'qituvchi ko'rsatmalar qilar desaydi. Masalan, bolaga yaxshiroq tushunarli bo'lsin deb.
qo'shimcha qo'shilganda mana u bo'ladi, bu bo'lganda bu bo'ladi tarzda. Lekin o'qituvchi o'zi asli o'zi tirik ko'rganlar qolar. Agar uni nutqida noqislik bo'ladigan bo'lsa, u 1000 ta ko'rganlar qolar. Bir tin albatta bo'ladi. Shuning uchun o'qituvchi qanchalik ko'rganlar qolar bo'ladigan bo'lsa, til ma'nosida boshqa ma'noda matematika bo'ladimi, fizika bo'ladimi, qaysi fandan dars bersa ham, san'atkorni ham o'sha tirik ko'rganlar qolar sifatda, ibrat sifatda, namuna sifatda nutqi ham, san'ati ham risolada bo'lishi albatta eski o'lchovlardan hisoblanadi. Ko'pincha yoshlar oliy o'quv yurtlarini bitirib, qaysidir bir tashkilotga shu ish so'rab borsa, o'sha tashkilot rahbariyati tomonidan siz bu korxonaga qanday hissa qo'shasiz? Nimalar, qanday g'oyalar berasiz? Rivojlantirish uchun qo'lingizdan nimalar keladi degan talabni emas, qaysi tilni bilasiz degan talabni qo'yishadi. Shu to'g'rimi aslida? Endi avvali etga borayotgan odam til bo'yicha ish qiladiganmi yoki deylikki injenermi yoki boshqami, boshqami? U boshqa bir narsa. Lekin tilni bilishini har ehtimolga qarshi bilib qo'yay desa, u bir ma'nilik gapdir. Ya'ni masalan, boshqa ko'p tilni bilish hali aytgandek dunyoni bilishga yo'llarni ko'paytiradi. Fransiya gapini keltirdim-ku. Da o'sha ma'noda masalan, o'zbekchani, inglizchani, ruschani, arabcha yoki xitoycha bu tilni bilsa qani? Yaxshi, kerak narsa. Lekin yana aytaman, eng oldin birinchi darajali va asosiy til sifatida uni vujudini tik tutib turgan, qalbini tik tutib turgan narsa ona tili. Bo'lmasa, u har qanaqa mutaxassis bo'lganda ham. Xo'p, endi ingliz tilida shu sohada materiallar yoki o'rganadigan narsalar ko'pdir. Yoki fors tilida ko'pdir yoki xitoy tilida ko'pdir. Lekin u bir boshqa narsa. Lekin eng oldin u kasbni egallashib bilishi uchun albatta o'zini tili barzani bo'lish kerak. O'zbek tilini o'ziga xos olami bor. O'ziga xos ifoda imkoniyatlari bor va boshqa tilni o'rganishga kirayotganda ham boshqa til olamiga kirishda faqat o'zbek olamidan, o'zbek nimasidan yo'lidan kirib borsa, shunda u til uniki bo'ladi. Biz yurtimizni yanada rivojlantirish uchun, taraqqiy ettirish uchun jahondagi rivojlangan mamlakatlarni yaxshi bir ishlarini, o'sha sohalardagi ishlarini o'zimizga o'zlashtirib olyapmiz. Endi o'sha rivojlangan mamlakatlardagi o'sha nima deydi, tillarini, o'zbek tilini rivojlantirish uchun dunyodagi rivojlangan mamlakatlarni qaysi bir yaxshi ishlarini o'zlashtirib olishimiz kerak, qo'llashimiz kerak deb o'ylaysiz? Endi tashqarida ham o'zlashtirsa bo'ladigan, osa foyda keltiradigan yaxshi tajribalar ko'p. Bizda ham ko'p. Masalan, o'zbekdan ham o'rganaman degan o'zbekdagi juda ko'p, masalan, yer bilan bog'liq, ekin bilan, tikin bilan bog'liq yoki bir eski madaniyat bilan bog'liq juda ko'plab nimalar bor. Yaxshi tajribalar, hokazo hokazo. Qadimiy qo'llanmalarni o'rganish bo'yicha qancha masalan tajriba bor O'zbekistonda. Bular hammasi, demak, hali bugun faqat tashqaridan o'rganish emas, balki tashqaridan o'rganish ham kerak, tashqariga o'rgatish ham kerak. Va har ikkalasida ham baribir yana o'sha siz bilan biz bilgan til turadi. Endi tashqaridagi masalan til o'rgatish degan tajribani olinadigan bo'lsa, albatta tashqaridagi har qanaqa tajriba zo'r bo'lishdan qat'iy nazar, albatta shu tajriba bizni bu yerdagi milliy tajribalarimizga, milliy mental xususiyatlarimizga mos keladimi yoki unga xalaqit beradimi? Agar xalaqit beradigan bo'lsa, unaqa tajribani olmas kerak. Har qancha foyda keltirsa ham. Bizni milliy an'analarimizni ilki o'sha o'zanini rad qilmaydigan tashqi tajriba bo'lsa, til o'rgatish bo'yicha uni olish mumkin. Lekin biznikini rad qiladigan bo'lsa, unda u o'sha Yevropa tajribasi, Yevropada Osiyo tajribasi, Osiyoni o'zida qolgan yaxshi, bizdagi nimamizni izdan chiqaradigan bo'lmasa kerak. Mana dunyoda jahon tili sifatida tan olingan tillar bor, ko'p. Aytingchi, ularni poydevorlari nimada? Qanday qilib ular bu natijalarga erishgan? Endi bularda hammasi o'sha
kashfiyotlar, ilmdagi deylik muayyan bir yutuqlar, texnologiyalar va hokazo hokazolar o'sha umuman rivojlanganlik darajasi bilan bog'liq narsa. O'sha rivojlangan bo'lganligi uchun ham boshqa til egalari, boshqa millatlar xuddi shu tajribalarni o'rganish maqsadida bu tilni o'rganadi. Bunu ko'p haligi reklama qilish ham to'g'ri emas. O'zi o'sha masalan Amerikadir yoki Angliyadir yoki boshqadir, o'sha yerdagi yaratilgan texnika, texnologiya va hokazo hokazo jamiyatni, bashariyatni bir qadam bo'lsa ham oldinga siljitish degan yaxshi narsalarni yuzaga keltirilishi bu tilni o'zini reklamasi. Shuning uchun bu reklamani suiiste'mol qilmas kerak. Men yana qaytarib aytaman, o'sha tashqi mamlakatlardagi bunga o'xshagan narsalarni olish kerak. Bunga ingliz tili masalan ko'p vosita bo'ladi, lekin bu bizning tilimizni ikkinchi darajali ko'rsatish kerak emas. Buni albatta e'tiborda tutish shart. Oxirgi yillarda mana shu tilimizni o'zbek tilini rivojlantirish bo'yicha bir qator qarorlar joriy etildi. Aslida mana shu qarorlarni nazoratini qaysi tashkilot qiladi? Endi nazorat avvalo odamning o'zida bo'lish kerak. O'sha masalan men o'zbek tili bo'yicha ish qilgan bo'lsam, o'zbek tili bo'yicha meni o'zimda ichimda nazorat bo'lish kerak. Nazorat qiladigan rasmiy tashkilot sifatida mana Vazirlar Mahkamasi tarkibida o'zbek tilini rivojlantirish departamenti bor, davlat tilini rivojlantirish departamenti. Bu departamentning asosiy vazifalaridan bittasi shu mavjud ishlarni muvofiqlashtirish, mavjud ishlarni deylikki muayyan bajaruvchilarni to'g'ri topib, to'g'ri belgilash va deylikki o'sha safarbar qilish. Va ayni paytda o'sha nazorati ham shu departamentda bor. Bu departament keyingi bultur yil oxirida ko'p departamentlar qatori bekor qilinuvdi, yopiluvdi, yana ishini boshladi. Bu juda ulug' ish bo'ldi, yaxshi bir ish bo'ldi. Departament qayta tiklanishi va bu departament hozir yomon ishlar qilmayapti. Juda jiddiy rejalari bor. Men bu rejalardan xabardorman. Bu rejalar albatta shu o'zbek tilini davlat tili sifatidagi rivoji uchun, o'zbek tilini birga xorijda o'rganish uchun mamlakatimizda til siyosatini yanada takomillashtirish uchun qaratilgan rejalar va bu rejalar albatta amalga oshadi. Endi undan tashqari masalan tashkilot rahbari ham o'sha o'zining tashkilotdagi davlat tilini qo'llanish bilan bog'liq holatlarga albatta mas'ul, javobgar. U nazorat qilish qilmasligi bir narsa, lekin shu har bir tashkilotda tashkilot rahbari shu tashkilotda davlat tilini qo'llanishiga mas'ul bo'lgandan keyin tabiiy nazorat ham shuni qo'llab bo'lish kerak. Yurtimizda juda ko'p akademiklar, faylasuflar bor, olimlar bor. Bugun mana shu insonlarni o'zbek tilini rivoji uchun qo'shayotgan hissalar qay darajada deb o'ylaysiz? Endi bizi juda ko'p ustozlarimiz bo'lgan ilgari akademik Azim Hojiyev, juda katta tilshunos, professor Ayboulomov, juda katta tilshunos, o'zbek ilmiy tilshunosligini asoschilaridan bittasi hisoblanadi. Garchi o'sha 30-chi yillarda Fitrat masalan o'zbek tili sintaksisi, o'zbek tili morfologiyasiga o'xshagan asarlar yaratgan bo'lsa ham, lekin sof ilmiy o'zbek tili grammatikasini asoschisi Ayboulomov hisoblanadi va ko'p ishlar qilgan va ko'p shogirdlar yetishtirgan. Shonzodaga Shodirahmonov degan akademik bo'lgan. Va biz ustoz oldingi akademiklarimiz deyarli barchasi juda jiddiy katta ishlarni amalga oshirgan va bu ishlar albatta davom etyapti. Bizda mana Naim aka Karimov bor. Jadidchilik, jadid adabiyoti, adabiyot tarixi, adabiyotni adabiyot sifatidagi yashashi va uni taraqqiyot yo'llari borasida juda jiddiy ishlar qilyapti. 90 dan oshgan akademikimiz. Bu yoshga qaramasdan yoshlardan ko'ra ko'proq nimalar yaratyapti. Endi yaqinda o'tib ketgan folklorchi To'ra aka Mirzayev akademik bordilar. U kishi ham juda ko'p ishlarni qilgan, Alpomishni o'sha umuman folklor asarlarini o'rganish, tadqiq qilish, o'rgatish masalalarida bu kishi O'zbekistondagi eng yirik bir katta olimlardan biri edi. Endi hozir bizning yoshlarimiz mana juda ko'p ishlar qilishyapti. Mana bizning institutimizda masalan mana
o'zbek tili izoh lug'atini garchi ilgargi 5 tomligini ham 2 tomligini ham bu yerda tayyorlagan bo'lsa ham, mana bu 6 tomligi ham xuddi shu yerda tayyorlandi. Yosh olimlar, yosh nimalar. Mana sinon lug'ati 2 tomlik, 2 jildlik va boshqa juda ko'plab o'zbek xalq so'zlari degan bir katta kitob, bir qizimiz Feruza Musayeva degan qildi. Bu 400-500 betlik kitob. Shu yerda o'zbek faqat bitta emas, O'zbekistondagi shevalarni deyarli barchasida mavjud bo'lgan, ko'plarda mavjud bo'lgan so'zlarni to'plab, izohlab bir lug'at shaklida nashr qildi. O'zbekistonda bunga o'xshagan izohli lug'at, ya'ni o'zbek xalq so'zlarini, sheva so'zlarini izohli lug'ati garchi ilgari chiqarilgan o'zbek tilida 70-80 yillarda, lekin u ixchamroq bir narsalar edi, lekin eng katta lug'at mana bu yil mana shu lug'atlar bilan bir qatorda nashr qilindi. Ustimiz bu sohada juda jiddiy barakali ishlar olib boryapti. Xudo xolasa bizning kitobxonlarimiz, muhibblarimiz o'zlarining bahosini berishadi. Nizomdin aka, mana shunday yaxshi mana lug'atlar nashrdan chiqyapti, to'g'rimi? Lekin bu haqda juda ko'p odamlar bexabar. Balki targ'ibotni kuchaytirishimiz kerakdir. Targ'ibotni albatta kuchaytirishimiz kerak. Bu mana bu 6 jildlik lug'atni taqdimotini juda tantanali qilib Fanlar akademiyasida katta zalda o'tkazdik. Hali bularni albatta aytganingizdek tanitish bilan bog'liq bo'lgan, ularni mohiyatini ko'rsatish bilan bog'liq bo'lgan ishlarni kuchaytirishimiz kerak. O'zbek tilini o'rganish juda bugun yaxshi yo'lga qo'yilgan. Masalan, Koreyadan bir mutaxassis kelib bu yerda o'zbek tilida Alpomish bilan ularni bir dostonni qiyoslab fan doktori bo'lib ketdi. O'zbekchani o'rgandi, bildi. Turkiyada juda jiddiy o'rganilyapti, Xitoyda juda jiddiy o'rganilyapti, bizni mutaxassislarimiz borib o'zbek tilidan dars berib kelyapti. Amerika, umuman bugun dunyoda o'zbek tilini o'rganish bo'yicha juda yaxshi bir ko'tarilish bor. Va o'zbek tili o'sha albatta bu o'zbek tili bo'lganligi uchun albatta bu tilda o'sha dunyo badiiy xazinasini to'rida qo'rtib turgan asarlarimiz borligi uchun va bizni ajdodlarimiz yaratgan juda ko'p katta kashfiyotlar uchun o'zbek tilini juda katta muhabbat bilan o'rganishyapti tashqarida. Endi bu ishlar hali xudo xolasa davom etadi va albatta dunyoda tilni o'rganish bo'yicha 3 ta asosiy qolip bor. Shu 3 ta qolip, bittasi sistema, tilni sistema sifatida o'rganish, bittasi tilni tarixiy jihatdan o'rganish va bitta eng oxirgi keyingi bir 40-50 yil ichida paydo bo'lgan va eng peshqadam o'rganish qolip sifatida, paradigma sifatida kelayotgani bu antropotsentrik tilshunoslik degan. Antropotsentrizm bu o'sha tilni markazida odam degan narsa, antropos odam degani. Shu antropotsentrik tilshunoslik bugun juda dunyo tilshunosligida, faqat bizda Yevropa, Amerika, Osiyo hamma joyda shu tilshunoslik eng peshqadam tilshunos sifatida rivojlanyapti. Bir o'ris tilshunosining bir gapi bor edi. Aytadiki, biz hozirgacha deydi, tilni bitta xonaga olib kirib, eshitib bekitib, egasini tashqarida qoldirib, tilni o'zini o'rgandik. Buni odam bilan bog'liq tomonlarini o'rganmadik. Antropotsentrizm xuddi shu. O'sha xonaga til bilan birga odamni ham olib kirib, tilni o'rganish. Va umuman tilni odamsiz, shaxssiz, egasiz o'rganish bu mutlaqo bir qarasangiz to'g'ri emas bir ish. Chunki til bu odamga xos narsa, Navoiy gapini keltirdim. Odamni odam qilgan narsa til. Demak, odam tashqarida qolib, u tilni o'zini o'rganib bo'lmaydi. Biz institutimizda aksariyat tilshunoslarimiz shu tilni antropotsentrik tarzda o'rganadi. Til va madaniyat degan tushunchani bir-biriga munosabatini o'rganish bo'yicha ishlar qilinyapti. Hatto lug'atlar nashr qilindi. Antropotsentrik tilshunoslikni terminlarni izohli lug'ati tarzida. Xullas, rejalarimiz katta. Bu rejalarga xudo xolasa juda jadal boramiz. Aslida har bir inson o'z ona tilini yaxshi bilsa, uni asrasa, avaylasa, mana shu til shundagina rivojlanishi va uzoq voqi yashashi mumkin. Nizomdin aka, bugungi mazmunli suhbatingiz uchun tashakkur. Sog' bo'ling. Rahmat, rahmat, e'tiboringiz uchun.